Assalomu alaykum, Qoraqalpog'iston do'stlarim. O'sha men yana youtuberman. Akkauntim bunday. Ishli, donater emasman. Qattida o'ynolmayman. Shu qoraqalpoqlardan поддержка kutem. Hozir o'yinimda ko'rasizlar. Вот, ultimatingga kirib oldik. Do'stlar, shu aytarim, qoraqalpoq qoraqalpoqni qo'llamasa, boshqa kim qo'llaydi? Shuning uchun qo'llab ketinglarchi, do'stlar. Men yana youtuberman-da. Qoraqalpoqni qoraqalpoq qo'llaydi ғой endi. Senaman ғой сендерге, do'stlarim. Qo'shim aytganda, Qoraqalpoq, Qozog'iston, O'zbekiston, o'zim Qoraqalpog'istonda yashayman. Endi qoraqalpoq bo'lgandan keyin jasım 13'te. Bunaqa qo'yaylikchi. Bilem, telefonim kuchsiz, donater emasman. Endi donaterlarga qarab qo'llamaytin шығарсыңдар endi, do'stlar. Men donater emasman, biroq o'yinim bo'ladi, нормально o'ynab bera olaman. Yaqinda gildiyashamiz, do'stlar. Qoraqalpog'iston gildiyasini. Hamma qoraqalpoqlar bir gildiyaga qo'shilib, do'stlar va bovurlar hisob o'ynaymiz birga. Senlarga senim поддержка laringiz, do'stlarim. Abim yoqmaydi mаған umuman. Do'stlar, ey do'stlar, bovurlarim. Ey, aytmoqchi, bir so'rovim bor-da. Shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, Qoraqalpoqda qancha uruv bor o'zi? Men o'zbek klassida o'qiganimda. O'zbek klassida o'qiganimda kichkintoy vaqtimda. Biroq qoraqalpoqman. Senda uruvlaring qanday? Mening uruvim Uyg'ur. Uyg'urning mavligi. Bu qanday uruv ekan bilmayman, biroq kichkintoy vaqtda o'rgatgan. Shu sen uruving Uyg'ur debdi. Tushunasizlar ғой, ko'p odamning yodida qoladi ғой, qoraqalpoqlarda uruv bor ғой endi. O'zbeklarda da uruv bor, biroq o'zbeklar uncha uruvni yodida qoldira olmaydi. Bilmayman, do'stlar. O'shim aytganda, shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, do'stlar, shu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, rahmat. Agar yana video chiqsin desanglar, до конца qo'llab, подписаться bosib keting. Всем давайте, do'stlar.